Assalomu alaykum azizlar. Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar va kanalimiz muxlislari. Bugun sizlarga Valentin kuni haqida qo'limizdan kelgancha ma'lumot bermoqchimiz. Obuna bo'ling va qo'ng'iroqcha tugmasini bosish esdan chiqmasin. Qani unday bo'lsa ketdik. Bir narsa aniq. Qadim zamonlardan to hozirgi kunga qadar o'zini chin ma'noda madaniyatli deb hisoblaydigan insonlar va xalqlar ushbu soxta bayramni nishonlashni mantiqsizlik, kerak bo'lsa iffat, or-nomus kabi nozik tuyg'ularga nisbatan hurmatsizlik deb baholashadi. Aholi, ayniqsa yoshlar orasida ichkilikbozlik, axloqiy buzuqlikni targ'ib qilish, abortlar, giyohvandlik, niqoblanmagan yovuzlik mana shular sevishganlar kunining asl mohiyatini ochib beruvchi xatarlardir. Ma'lumotlarga qaraganda zamonaviy insonga kerak bo'lgan eng muhim narsa jinsiy yaqinlik erkinligi ekanligi onglarga singdirilishi oqibatida so'nggi 100 yil ichida ginekologlarning kabinetlarida urushdagidan ko'ra ko'proq jonlar qurbon bo'lgan. Bugunga kelib abort qilingan chaqaloqlarning to'qimalaridan tibbiyotda, parfyumeriya mahsulotlari ishlab chiqarishda va oziq-ovqat sanoatida foydalanish taklif qilinmoqda. Sevishganlar kunida shu kuni sovg'a qilinadigan gullar, tabrik otkritkalari, dil so'zlari aks etgan oh-vohli she'rlar ortida bugun o'zini jahon sivilizatsiyasi va demokratiya makoni deb atayotgan g'arbda yomg'irdan keyingi qo'ziqorindek urchib borayotgan ayollarni kamsitish, ularni tahqirlash, bir jinsli aloqalarning va eng dahshatlisi ularning oilalarining targ'iboti, yolg'on, qanday yo'llar bilan bo'lmasin pul topish kabi illatlar yashirin. Balki siz gapimizga ishonmayotgandirsiz. Unda keling tarixga nazar tashlaymiz. Qadimda har yili 15-fevralda faxsh botqog'iga botgani bois asta-sekin chirib, poydevoriga putur yetib borayotgan Rim imperiyasida tiyiqsiz ishqiy munosabatlar ilohasi Junna Fubriyat sharafiga faxsh va razolat asosiga qurilgan festival o'tkazilgan. Guruh bo'lib ishqiy munosabatga kirishish, bachchavozlik, hatto hayvonlar bilan yaqinlik kabi eng chirkin iflos odatlarni targ'ib qiluvchi festivalda ishtirok etishga hamma oshiqardi. Shu kuni may ichib mast bo'lgan erkaklar yalang'och holda ko'chaga chiqib, ayollarni ho'kiz terisidan to'qilgan qamchi bilan savalaganlar. Melodiy 5-asr oxiriga kelib Gelasi I rahbarligida Rim cherkovi ushbu bayramni taqiqlashga harakat qilib ko'radi. Eng qizig'i, bu borada cherkov g'ayriodatiy yo'l tutadi. Ya'ni bayramni 15-fevraldan 14-fevralga ko'chirib, Avliyo Valentinni ushbu bayramning ilohiy rahnamosi deb e'lon qiladi. Tarixchi olimlar orasida aslida Valentin ismli ruhoniy yashaganmi yoki yo'qmi? Imperator Klavdiy uni qatl etganmi yoki yo'q? Agar qatl etgan bo'lsa nima uchun? Yoshlar orasida diniy targ'ibot olib borgani uchunmi yoki imperatorning o'z askarlariga uylanishni taqiqlab qo'yganiga qaramay yashirin ravishda ularni nikohlab qo'yish bilan shug'ullangani uchunmi degan savollar atrofida yagona fikr va to'xtam mavjud emas. O'rta asrlarda yaratilgan Oltin afsona nomli kitobga ishonadigan bo'lsak, imperator bilan uchrashgandan keyin Valentin zindonga tashlanadi. Aytishlaricha, shu yerda u zindon boshlig'ining qizi Julianini og'ir darddan xalos etadi. Oltin afsonaning muallifi Yakov Varatinskiy o'z asarlarida tarixni bo'rttirib, ba'zan buzib ko'rsatishni, hatto yolg'on ishlatishni yaxshi ko'rgan. Ammo u ham o'z asarida Valentin va Julia o'rtasida qisqa muddatli ishqiy munosabatlar bo'lganligi haqida yozishdan tiyiladi. Bu narsani asarga keyinchalik uni qayta ko'chirgan xattotlar qo'shib chachishgan. Qiziq,
Diniy ta'limotga ko'ra ayollar bilan yaqin munosabatda bo'lishi taqiqlangan ruhoniy qanday qilib sevishganlar kuni deb atalgan soxta bayramning ramziga, ilohiy timsoliga aylanib qoldi ekan. Ushbu bayram o'zlari uchun har tomonlama, ham iqtisodiy, ham mafkuraviy jihatdan foydali bo'lgan kimsa va kuchlar uchun go'yoki sevishganlar tarafini olib johil imperatorga qarshi bosh ko'targan ruhoniy timsoli juda kerak va ular ushbu nuqtai nazarni zo'r berib himoya qilishadi, turli vositalar bilan targ'ib etishadi. Bundan bir necha asrlar avval sevgi izhorlarini oshiq va ma'shuqlarning o'zlari bitishgan. Kalligrafiya sanoatining rivojlanishi tufayli minglab, millionlab nusxada turli shakl va ko'rinishdagi har xil izhorlar bitilgan otkritkalar chop etila boshlandi. Xususan 1847-yilda Ester Howland ismli ayol inglizcha namunalari asosida ana shunday otkritkalar chop etishni yo'lga qo'yadi va tez orada boyib ketadi. Bugungi yoshlar Valentinka deb ataydigan otkritkalar o'sha paytda Howlandlar oilasiga yiliga $100,000 atrofida daromad keltirardi. 19-asrda AQShda Valentinkalarning ommalashuvi har qanday bayramning tijorat, pul topish asosiga qurilishiga turtki berdi. Bugunga kelib har yili 14-fevral kuni dunyo bo'yicha 1 milliard donadan ortiq valentinka sotiladi. Ana shu otkritkalarning 85%ni hissiyotlarga beriluvchan ayollar va yoshlar sotib olishar ekan. Tarixga nazar solsak, 14-fevral aynan sevishganlar kuni sifatida g'arb mamlakatlarida nisbatan kam qamrovli tarzda bo'lsa-da, 14-asrda nishonlana boshlangan bo'lsa, 19-asrning o'rtalaridan AQSh va Angliyada Rojdestvodan keyingi yirik bayramga aylanib qoldi. Ushbu razolat bayrami xuddi o'lat misol aynan mana shu hududdan dunyoning barcha qit'alariga tarqaldi. 1969-yilda Katolik cherkovi Valentinni dinga va avliyolarga mutlaqo aloqasiz deb topib, bu kunni avliyo Kirill va Mefodiylar kuni deb e'lon qildi. Ammo endi kech bo'lgandi. Bu kunni qanday bo'lmasin pul topib boyish asosiy maqsadlari bo'lgan tujjorlar, jumladan yirik qandolat ishlab chiqaruvchilar o'z mahsulotlari, ya'ni shokoladlarini savdosini yurishtirish uchun ommalashtirganlar degan fikr ham yo'q emas. Biz esa bu safga otkritka ishlab chiqaruvchilarni ham qo'shgan bo'lardik. Isbot kerakmi? Marhamat. Forbes jurnalining yozishicha, dunyoning otkritka chop etuvchi eng yirik kompaniyalaridan biri Hallmark 2007-yilda ta'bir joiz bo'lsa, insoniy tuyg'ularni otkritkalarga joylab sotish orqali $4,4 million ishlab olgan. Afsuski, o'tgan yillar davomida bu mablag' ko'paysa ko'payganki, aslo kamaymagani aniq. Bizning buyuk alloma bobolarimiz dunyo ilm fani, madaniyati, tibbiyoti rivojida ulkan burilishlarni boshlab bergan kashfiyotlar bilan band bo'lgan davrda hali mudroq uyquda yotgan G'arb bugun bizga qanday yashashni, qanday sevishni o'rgatmoqchi bo'lyapti. Ayrim ma'naviy qashshoq, loqayd, befarq yurtdoshlarimiz bilib bilmay ularning tegirmoniga suv quyishmoqda. Loqaydlik so'zining ma'nosi qayd etmaslik, e'tibor bermaslik, daxldorlikni his etmaslikdir. Qachongacha payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam qaytargan narsalardan qaytmaymiz? Qachongacha islom dushmanlarining mesh qorillarini boqib kelamiz? Qachongacha ota-onalar o'g'il qizlari bunday jirkanch va tarixiy faxsh bilan to'lgan bayramlarni nishonlasa bemalol qarab turadi? Yoki ular payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bir erkak zinhor bir ayol bilan xoli qolmasin, agar shundoq bo'lsa uchinchilari shayton bo'lur deganlarini bilmaydilarmi? Balki baliq boshidan sasigandir. Yoki nima? Islom muhabbatni yo'q deganmi? Aksincha, Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadisda Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallam Alloh taolo qiyomat kuni deydi: "Mening jalolim, buyukligim yo'lida bir-birini sevganlar qayerda? Bugun men ularni mening soyamdan boshqa soya yo'q kunda o'z soyam bilan soyalantiraman." Yana Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadisda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam jonim qo'lida bo'lgan zotga qasamki, to iymon keltirmaguncha jannatga kirmaysizlar, to bir-biringizni sevmaguncha iymon keltirmaysizlar. Agar uni qilsangiz bir-biringizni sevib qoladigan amalni ko'rsataymi? O'rtalaringda salomni yoyinglar dedilar. Demak, sevgi va muhabbat harom hisoblanmaydi.
illo bu pokiza va yuksak ma'no bilan sevgi muhabbat da'vosi ila ikki jins orasida joriy bo'lgan harom aloqalar, shahvat ortidan ko'rlarcha ergashishlar va jasad lazzati ortidan harsillab chopishlar orasini aralashtirib yuborish joiz emas. Buni shariat harom qilgan. Shariat nimani harom etsa, o'rniga halol muqobilini taklif etadi. Ikki jins o'rtasidagi aloqa va muhabbatning halol yechimi nikohdir, turmush qurishdir. Muhabbat dardiga yo'liqqan kishi sevganiga nikoh bilan yetishguncha holini hammadan yashirsin va sabr qilsin. Bizning 14-fevral haqida xulosamiz quyidagicha. Birinchidan, bu bayram Rim butparastlarining bayrami ekanligi. Ikkinchidan, bayram tantanasida esa fahsh bilan shug'ullanganligi. Uchinchidan, bu bayram avval 15-fevralda bo'lganligi va uni 14-fevralga ko'chirib, Masihiy pop nomi bilan oqlangani. To'rtinchidan, tijorat maqsad qilingan. Beshinchidan, yaqin tarixda 14-fevralni Katolik cherkovi o'zining ikkita ruhoniysini shu kuni eslanadigan bayram kuni deb e'lon qilgan. Endi insof bilan ayting, nega bu jirkanch bayramni nishonlamoqdasizlar? Yoki o'zingizni fohishaboz erkaklarga, ayollaringizni va yaqinlaringizni fohisha ayollarga o'xshatish niyatidamisiz? Agar qalbingiz tubida zarracha bo'lsa ham iymon uchquni bor bo'lsa, Allohdan qo'rqing va bu jirkanch bayramni darhol tark eting. Shunday qilib videomiz oxiriga yetib qoldi. Allohga omonat sizlar azizlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.